Biz Jizzax viloyatining Margizor tog' tizmalari etagida joylashgan Baxmal tumanidamiz. Baxmal tumani markazidan 40 km olisda joylashgan Nushravon qishloq fuqarolar yig'iniga yetib keldik. Asosiy maqsadimiz bu yerga tabiiy gaz yetib kelmagan va suyultirilgan maishiy gaz balonlari bilan ta'minlash jarayonlari qanday? Mana shu mavzuga biz qiziqdik va aynan bu borada biz aniq ma'lumotlarga ega bo'lmoqchimiz. Qayd etish kerakki, Jizzax viloyati bo'yicha 100 ming nafardan ortiq iste'molchi suyultirilgan maishiy gaz balonlari bilan ta'minlanadi. Bu raqamlar esa Baxmal tumanida 15 ming nafarni tashkil etadi. Xo'sh, bu jarayonlar qanday ketyapti? Aynan bugungi kunda bilasiz, qahraton qish faslida aholining yoqilg'i, undan tashqari gaz mahsulotlariga bo'lgan talabi juda ham yuqori bo'ladi. Mana shu yuqori talabni gaz xodimlari qay darajada ta'minlay olyapti? Bular haqida esa biz soha mutaxassislari bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Baxmal tuman gaz ta'minoti bo'limi boshlig'i Abdumalik Mamatqulov mening yonimda. Assalomu alaykum. Baxmal tumanida 30 ta qishloq mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib, ushbu mahallalarda yashovchi 15 mingdan ortiqroq xonadonlar hozirgi kunda suyultirilgan gaz bilan ta'minlanib kelmoqda. Buning uchun bizni bo'limimizda 4 dona maxsus jihozlangan Isuzu avtomashinasi xizmat ko'rsatib kelmoqda. 2021 yilda oladigan bo'lsak, yil davomida bizga aholi xonadonlari uchun 1960 tonna suyultirilgan gaz fondi ajratilib, yil davomida xodimlarimiz tomonidan 2120 tonna suyultirilgan gaz aholi xonadonlariga yetkazib berildi. Mana 2022 yilda kirib kelishi munosabati bilan xonadon boy, mahalla boy yurishlar natijasida shu narsa aniqlandiki, bizning aholi xonadonlarimizda yangi maishiy gaz balonlariga ehtiyoj yuqori ekanligi aniqlandi. Shuni hisobga olib, hudud gaz ta'minot aksionerlik jamiyati tomonidan yanvar oyida tumanimizga 1000 dona maishiy gaz balonlari ajratib berildi. Ushbu balonlarni biz tuman markazidan uzoqda tog'li hududlarda joylashgan aholi xonadonlariga yetkazib bermoqdamiz. Mana bugun biz Sanzar qishloq fuqarolar yig'ini Nushravon qishlog'ining cheka bir qishlog'ida maishiy gaz balonlarini tarqatish bilan shug'ullanmoqdamiz. Yanvar oyi uchun 205 tonna suyultirilgan gaz fondi ajratib berilgan bo'lib, biz bugungi kunda to'liq 205 tonna suyultirilgan gazni aholi xonadonlariga yetkazib berdik. Bu bizning aholi xonadonlarimizga bo'lgan bir qulaylik. Hukumatimiz tomonidan yuritayotgan siyosatning bir yorqin dalili deb bilaman. Va xodimlarimiz bilan birgalikda suyultirilgan gazni aholi xonadonlariga uzluksiz yetkazib berish va undan xavfsiz foydalanish bo'yicha targ'ibot ishlarini davom ettirib kelmoqdamiz. Abdumalik aka, barcha sohalarda bo'lgani kabi gaz ta'minoti sohasida ham bir qancha ijobiy o'zgarishlar bor. Aynan avtomatlashtirilgan tizimlarning tashkil etilishi ham shular jumlasidan. Va mana suyultirilgan maishiy gaz balonlari xaridi uchun ham to'lovlar onlayn ravishda amalga oshiriladigan bo'ldi. Ilgari 20 kilogrammlik maishiy gaz balon uchun 22400 so'm naqd pul olinardi. Hozirdachi? Bu to'g'ri, raqamlashtirish siyosati bizning sohamizga chuqur kirib kelmoqda. Hozirgi kunda har bir aholi xonadonlari suyultirilgan gaz bilan ta'minlanayotgan aholiga ID kartalar bilan ta'minlangan. To'lovlar ID kartalar orqali amalga oshirilmoqda va bir marta to'lashda 22400 so'm pul yechib olinadi ID kartadan va to'liq gaz balonlarimiz 100% stikerlar o'rnatilgan. Bu stikerlar yordamida gaz balonlarni va raqamlashtirish jarayoni oxiriga yetkazilgan bizning tumanda ham. Abdumalik aka, hozir biz turgan joy eng chekka tog' bag'rlardan biri. Agar avtomashina bu yo'ldan oxirgacha tushadigan bo'lsa, ancha qiyinchiliklar va to'siqlarga duch kelish mumkin, to'g'rimi? Shunday. Albatta shunday. Og'ir hududlarimiz ko'p, tog'li hudud bo'lgani uchun tumanimiz. Buning uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Masalan, tumanimiz markazidan 90 km uzoqlikdagi Muzbuloq mahallasiga yetib borish mana shu ob-havo sharoitida qiyin. Buning uchun maxsus avtomashinamiz mavjud, chakman rusumli. Bu avtomashina qorli, loy hududlarga bemalol yetkazib beradi. Qolaversa, bizning xodimlarimiz, hamma avtomashinalarimiz o'lchov tarozlari va aravachalar bilan jihozlangan. Yetish borish qiyin bo'lgan joylarga aravacha bilan yetkazib beryapmiz gaz balonlarni. Demak, hozir mana shu qishloqdagi 15 ta xo'jalikka ham aravachalar orqali yetkazib beriladi. Shunday. Aravacha bilan 15 ta xo'jalikka gaz balonlari yetkazib beramiz hozir.
qayd etish kerakki, Baxmal tumani nafaqat hududiy jihatdan tog'li, balkim aholi soni ham ko'p bo'lgan hududlardan biri. Bugungi kunda eng chekka hududlarda ham yangi tashkil etilayotgan xo'jaliklarga yangi maishiy gaz balonlar topshirilyapti. Bir so'z bilan aytganda, hozir biz Baxmal tumanining Sangzor mahalla fuqarolar yig'inidagi Nushravon qishlog'idamiz. Bu qishloq ko'rib turganingizdek tog'ning etagida, tog'ning bag'rida joylashgan. Bugun biz tashrifimiz chog'ida aynan Jo'raquluvlar oilasiga farovonlik kirganiga ham guvoh bo'ldik. Aynan yangi tashkil etilgan ushbu xo'jalikda endi maishiy gaz balondan uzluksiz foydalanish imkoniyati bor. Bizga ham mana gaz balon berildi. Bu gaz balonimizda ancha qulayliklari bor ekan. Oldinlari o'tinlardan, ko'mirlardan foydalanardik. Hozir mana gaz balon ancha yengillik berdi. Ovqat, choy shu gaz balon orqali foydalanib o'tmoqdamiz. Katta rahmat. Xavfsizlik qoidalarini ham tushuntirib o'tishdi. To'lovlar ID karta orqali amalga oshirilar ekan, onlayn bo'pti. Har oyda biz onlayn plus ID kartaga to'laymiz. O'zlari olib kelib berishar ekan har oy. Bu gaz balonimiz 45 kunga yetadi deyishdi. Bugungi kunda aholiga yetkazib berilayotgan suyultirilgan maishiy gaz balonlariga to'lovlar ID kartalar orqali amalga oshiriladi. Bu o'z navbatida naqd puldan foydalanish emas, inson omilisiz amalga oshadi bu jarayonlar albatta va ortiqcha ovoragarchiliklarni ham bartaraf etishga xizmat qiladi. Aholiga maishiy suyultirilgan gaz balonlarini yetkazib berishda nafaqat chilangar ustalarning, balkim haydovchilarning ham mashaqqati bor, unga yarasha mas'uliyat ham yuklanadi. Hozir biz hududgaz Jizzax gaz ta'minoti filialida 6 yildan beri haydovchi lavozimida faoliyat yuritib kelayotgan Ilhom Turayev bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Men mana shu haydovchilik kasbida 6 yildan beri ishlayman. Aholiga gaz tashish bilan shug'ullanaman. Men bu ishimdan faxrlanaman. Jizzax viloyatida tog'li, cho'lli joylar bor. Biz hozir mana Baxmal tumanida yuribmiz, tog'li joyda. Cho'lli joylarga ham borib xizmat qilamiz. O'z vaqtida yetkazib beramiz aholiga gazni. Tog'li hududlarda endi mana o'zimizning Jizzax viloyatidan 80-90 km uzoqlikda qishloqlar bor. O'sha qishloqlarga borish sali mashaqqatli bo'ladi. Yo'llar ancha qiynaydi. Yetib borish aynı mana shu qish ob-havosida. Mana mashina ancha sirpanayapti, chunki qahraton qish faslida bu tog'li hududlarda yo'llar ancha qiyinchiliklar tug'diradi haydovchi uchun ham. Shunday ancha qiyinchiliklar tug'diradi. Mashina borolmaydigan joylarga aravachamiz bor, aravachada yetkazib beramiz. Hech afsuslanmayman. Mana xalqqa yetkazib beramiz, obori bizlardan biz rahmatini eshitamiz. O'shandan xursand bo'lib, charchoqlarim ishdan chiqib ketadi. Mana biz yana bitta qishloqqa ketyapmiz hozir. Aynan aholiga suyultirilgan maishiy gaz balonlarini yetkazib berish. Chunki qishda bilasiz, aholining talabi yuqori bo'ladi. Choy, ovqat uchun ishlatiladigan bu maishiy gaz balonlariga ham hozirgi kunda 40-45 kun emas, 30 kunda ham talab oshishi hech gap emas. Ilhom aka, mana bir kun davomida nechta xonadonga maishiy gaz balon yetkazib berish imkoniyati bor? Bir kun davomida 100 ta 102 ta balon olamiz. 102 ta balon bilan aholini ta'minlab chiqamiz. Uyma-uy qo'yib. Shunga bemalol ulgursa bo'ladi. Dam olish yo'q bizda. Dam olish bo'ladi-yu, gazga borgan vaqtda dam olish bo'ladi. Boshqa vaqtda dam olish bo'lmaydi bizda. Har kuni o'sha xalq bilan birga ishlab yuramiz. Mana xodimlar uchun mehnat sharoitlari qanday? Yaxshimi oyliklar, umuman xizmat faoliyatidagi jarayonlar? Sharoit yaxshi, oylik ham yaxshi vaqtida beriladi. Pitaniya ham yaxshi bo'lib turadi. Hech qanaqa bir qiyinchilik qudirgan yo'q bizda. Hamma tomonda yaxshi. Eng muhimi bir jamiyatga kerakli inson sifatida bir kerakli kasbni egasisiz, to'g'rimi? To'g'ri, shunday. Mana xalqning rahmatini olib yuribmiz, mana xalqqa xizmat qilib. Shundan xursandmiz. Anvaraga siz murojaat qilgan ekansiz. Maishiy gaz balon olish to'g'risida. Mana bugun shu murojaatingiz hisobga olinib, mana sizga bir dona maishiy gaz balon tikilyapmiz. Bu maishiy gaz balondan xavfsizlik qoidalariga to'liq amal qilgan holda foydalanamiz. Faqat ovqat tayyorlash, choy va ovqat tayyorlash uchun xonadonda siz uchun maishiy gaz balondan foydalanish mumkin emas. Gaz balonni oshxonaga o'rnatasiz, oshxonada shu maishiy gaz balon o'rnatilgan xonadonda uxlash oila a'zolari bilan xavfsizlik qoidalariga to'g'ri kelmaydi. Shu taqiqlanadi. Sizga to'lovlarni ID karta orqali amalga oshirasiz. 22400 so'm mana shu ID kartadan har oyda bir marta yechib olinadi. Sizga bir oyda bir marta bitta gaz balon yetkazib beriladi. Bu sizga qulaylik. Ya'ni endi to'g'ri gazimiz yo'q edi. Faqat shu pechkaga o't yoqib, hamma narsani o'choqqa, pechkaga qilardik. Mana hozir
na gazgayam erişdik. Buna albatta juda minnatdormiz. Hozir paytda gaz balonlarda kelishi xonadonlarga kirishi bu odamlarni nihoyatda maishiy xizmatini yaxshilaydi. Qishloq joylarda ana shunday gaz balonlardan foydalanishlik shahar miqyosiga yetishish degani. Yo'llarimiz asfalt bo'ldi, Xudoga ming qatla shukr. Mana shu nihoyatda o'zgarishlar juda katta. Hamisha elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin.